Ularga 44 yosh bo'lib qolgan bo'lsa, Yaponiyada o'rtacha umr. Hozir necha yosh deb o'ylaysiz? Birinchisi 5 yosh ekan. Rivojlanishda birinchi o'rinda Yaponiya. Yonatom texnika texnologiya bo'yicha Yaponiya birinchi o'rinda. Havas qilsa arzigulik davlatga aylandi, lekin radiatsiyasi hali ketgani yo'q. Radiatsiya ketishi uchun 600 yil kerak, hali 100 yil o'tmadi. 76 yil endi keldi, 76-chi yili radiatsiya ketayotganiga. Lekin Yaponiyada bugun 105 yosh. O'zbekistondachi 45-chi yildan keyin 80-chi yillar, 90-chi yillar o'rtacha umr necha yosh deb eshitgansiz? 73 yoshmi? O'zbekistonda 73 yoshdan hozir kirdim. Yo'q, o'sha paytlar 90-95 yosh bo'lgan. 60-voylar tug'ilgan, 80-voylar tug'ilgan, yana to'g'rimi? Önüştede farzan görüşken bu canlarımızda. Hatta uyda tuğup koyuşken. Mesela da. Hazırca, işte doktorga yani zorga yetib borat kelinlarımız. Operasyaga, sırası yok kızışadı. Bugün yıkında Özbekistan'da örtacha umur 60-65 yaş. Lekin bizaga yadro portlamadı. Zaten ana şu özümüzde ekologiyamız, osoqol qatımız, hayat tarzımız buzulganligi sababli bizga bugungi kunda o'rtacha umr qisqarib bormoqda. Mana siz aytdingiz masalaningga qarab, iqtisodiy qaror asosida aholi o'rtasida mikronutrient yetishmasligi profilaktikasi to'g'risida. Va bu qonun izohi bo'yicha mikronutrient nima degan savolga javob berilgan. Mikronutrientlar inson organizmining normal o'sishi va rivojlanishi uchun zarur bo'lgan. O'rnini boshqa hech narsa bosa olmaydigan oziq-ovqat. Men xavfsizlantirmoqchi emasman. Bu dori, bu kasalligingizni davolaydi. Bu hujayraviy oziqa, hujayrangiz to'yintiradi. Hujayra to'yinsa, to'qima tiklanadimi? Ya'ni kasallikni ildizini topsa, hamma kasallik chiqib ketdi degan narsa bizning mahsulot. Va bu mahsulotni yetishtiruvchi dunyoda birinchi haligacha uni analogi topilmagan korporatsiya Gamma Excel korporatsiyasi. Mana 26 yildir jahon bozoriga. Bugun erta o'sha 12 yil bo'ladi O'zbekiston bozoriga kirib kelganiga. Gamma shifonomlar. Bu korporatsiyaning asosiy mahsuloti nimadan iborat? Bizning asosiy mahsulotimiz Ganoderma deb nomlanadigan qo'ziqorindan tashkil topgan. Ganoderma qo'ziqorin bizning Ibn Sino bobomizda Tibetliklarni Shinnon degan tabib bo'lgan ekan. U kishi 365 ta giyohni aniqlaganlar. Va uni guruhga bo'lganlar, 3ta guruhga, asosiy guruhga bo'lib chiqqan. Birinchi guruh eng zo'ri, ikkinchi guruh o'rta, uchinchisi oddiy. O'sha oddiyda masalan eshitganmiz Herbalife, Noni, Ipar, Afsun, ko'p kompaniyalarni eshityapmiz. Ular ham shu Tibet Shinnonning kitobidagi giyohlar qaysidir turkumidan olingan giyohlar, ya'ni badlar hisoblanadi. Bad bilan mikronutrientni farqi juda ham katta. Bad har kunlik iste'mol uchun kerakli bo'lgan narsa. Hozir bular badmasa? Bizaniki bad emas. Bad o'sha Beverly, hozir Beveron nomi bilan yuritayapti. Herbalife, uni ichsangiz siz yaxshisiz. Bir hafta ichmang. Mana bir oy ichdingiz to'liq-ku, uch oy ichdingiz to'liq-da, keyin orada ichmay qo'ying, qaytalanasiz. Hozir bunga o'rganib qolish nima? Hozir hamma sertifikatini aytaman sizga. Apa Herbalife'ni ko'proq iste'mol qilish mumkin emasmi hozir? Shunadasin? Yo'q, uni siz doimiy iste'mol qilishingiz kerak. Tushundingizmi? Bu davolamaydi. U o'sha hozirgi holatingizni saqlab beradi, xolos, mana bu hujayralarni hozirgi holatini saqlab beradi. Tushundingiz? Davolamaydi. Mana o'lganni qaytib sog'lom holatda, chunki hujayra har 96 kunda, 100 kunda, 1 yilda, 10 yilda qaytalanadigan, ya'ni tug'iladigan hujayralar bor. Eng uzoq muddat suyak hujayrasi.
10 yılda tug'larkan. Yangilanish davri bo'larkan. A bizani mahsulotni siz o'sha hujayra yangilangunigacha iste'mol qiling. Sog'lom hujayrani yaratin, bo'ldi sizga nima zarar? Mahsulot. Hozir hozir uchun unaqa nima fitness klublarda unaqa nima qilib ishlayapti-yu? Fitnessda siz harakatingiz orqali olasiz, opa-chi. Harakat orqali, harakat orqali olasiz. Aytaman, mahsulotni ichib yursangiz, harakat qilsangiz olasiz. Tashlab olsangiz semirasiz, Gerbalife'da mana bo'lgan. Men hozirgi kunda nima bundan bir yarım ay oldin o'sha nima fitness klubga boryapman o'zim. O'sha qo'shiqlariga, musiqalariga o'ylab. Bundan qo'rqsiz shunga. Bunaqa musiqalarga o'rganib qoldim-da. Keyinlar keyin o'sha 10 kun borgan bo'lsam, 10 kun ichida 4 kilo vazn tashirdim. Harakatingiz o'zi qaytishasiz. Aqa bo'lmay qo'ysam, keyin resesiz Gerbalife'da hozir men aytaman. Qaysi sertifikatga kelganda maska tushuntiraman. Jenishni haqida eshitgandingizmi? Jenish mana shu kitobda 12-chi o'rinda turar ekan. Chunki uni tarkibida 50 ga yaqin mikro va makro elementlar borligi uchun 12-chi o'rinda. Men aytib o'tmoqchi bo'lgan ganoderma 1-chi o'rin. Bu faqat sir saqlangan. Kimdaki vaqtida imperatorga top kelsa, gramga gram tilla berishgan, kimdaki iste'mol qilib qo'ysa qatl qilishgan ekan. Noyobligini bildirmaslik uchun. Shu darajada sir saqlangan narsani 1983 yil janob Lyasusen o'rganib chiqib, dunyoni ko'plab mamlakatlarga ekib chiqadi. 13 yil mobaynida bu olimning ixtirosi. 13 yil har qanday davlatga ekib chiqib, qayna yo'l bilan yetishtiradi, insonlarga ko'proq foydam tegadi degan maqsadda uni 200 ga yaqin turini aniqlab, artiki 6 ta turi bilan Gana Excel korporatsiyasiga asos soladi 1945 yilda. Mana 6 ta tur inson organiga o'xshab ketadi. Bosh miya, tallok, o'pka, jigar, yurak. Mana shu turlari bilan Gana Excel korporatsiyasiga asos soladi. Va Birlashgan Millatlar Tashkiloti 2016 yil o'zining ezgulik elchisi degan nominatsiyani beradi. Chunki bu insonga eshitishimiz bo'yicha Oskarni berish kerak bo'lgan ekan, lekin nimani olmadi? Nobelni. Nobelni beramiz deb chaqirishgan ekanda 10 daqiqa o'sha oldinroq chaqirib aytishdiki, siringni sotasan bizga. Nima? Chunki ganoderma yetishtiruvchi 4000 ga yaqin korporatsiya, kompaniyalar bor ekan dunyo bo'yicha. Lekin buni siri shunaqa ekanki, davolash xususiyati bor bizan mahsulotni. Hozir yuqorida aytganimda. Mana shu davolash siringni sotasanda, ibza senga Nobelni beramiz deganda, menga Nobel kerak emas. Bemalol Nobelni boshqa birovga beraveringlar, men sirimni sotmayman. Chunki men mahsulotimni podelkasi chiqishini xohlamayman ertaga. Degandan keyin Birlashgan Millatlar Tashkiloti ezgulik elchisi degan nominatsiya bilan taqdirlagan. Yetishtirish mana sertifikatlarimiz ISO 9001. Siz o'sha Gerbalife'ga borganda mana shu sertifikat so'raganmisiz? Chunki Isoni nima uchun beradi? Isoni o'ziga o'rgatuvchanligi bo'lmaganligi uchun beradi. Tarkibida narkotik yo'qligini tasdiqlovchi. Shu joydan turib siz dunyoni xohlagan mamlakatingizga jo'nata olasiz mahsulotni.